bo'ladi. To'ppa to'g'ri. Seni sen uchun dunyolarga o't qo'yadigan dadang bor. Meni dunyolarga alishmaydigan asal qizim bor. Orqangda dadang turibdi. Дух ingni berma qizim, hoppa. Hop. Ay jonim qizim. Voy tavba, o'zi to'rtta shirog'ani ketyapmiz, qizini urushga jo'natayotgandek xayrlashishini qarasiz. Birontasiga kuching yetmasa tosh bilan soq, hama? Давай. Nima qilamiz, avtobusda ketamizmi? Yo'q, yo'q, oyog'ing og'rib qoladi. Hozir taksi chaqiraman, komfortidan. Yo'q tavba, qaydan quyosh chiqdi? Aka, sho'rpamidan nechi puldan? Ey, qornim yomon chiqib ketdi-da. Ikkitagina прашка beringizsanmikin? E, yo'q, urishib tashlaydi-da. Enajonisi qorningiz ham toza chiqib ketgandir. Juring avval sizga to'rt siqilgan shashlik abiraman. Чисто qo'yonchiq odam qanday buni menga eshakdek bo'lib qoldi ekan? Yo kimdir sovuq qildimikan? Ukajon, jerjanga rashk kampit yarim kilo sho'rdanak berib yuboring. Bo'ldi aka, ana undan ham bir shishta sovoraymi? E, chakkangga qo'yib yuboraymi? Ye, постоянно aroq ichadingiz-ku aka. Ya avval ichgan bo'lsam ahmoq bo'lganman. Hozir oshirib so'ydimki, просто чеснок bilan piyoz yeganman. Ke, yaqingacha aroqni ichiga kirib yotadigan, yangi yilni aroqni ichida dumalab kutib oladigan odamga jin urdimikan? Yo, prankmikan? Voy, enajonisi menga erga tepsiga ustiga jarqirab kiyim kiymagansiz. Juring sizga boshiga sarpa abiraman. Dada! Qizim, ay jonim. Mana senga. Mana mana ortgan pul keragingga ishlatasan. Kerak emas, qo'shama turib menga suvjinonlik qilma. Bittasini tomog'ansizda, sizni betim o'zgartirib qo'ygan oyimcha kim? A meni o'zgartirgan oyimcha mana. Nima? Qizingga o'zingga o'xshagan kuyov uchraydi deyishadi. O'ylab qarasam, eski o'zimga o'xshagan odam kuyovim bo'lsa, chidolmas ekanman. Sen ham birovni aziz qizisan. Qizimga nimani ravo ko'rsam, senga ham xuddi shunaqa er bo'lmoqchiman. Otalar qizini qanday yashashini xohlasa, xotinini ham xuddi shunday yashatish kerak deganlar bitta like bosib qo'yamiz. Voy dadasi qarang, kiyim magazin как раз paypog'im teshilib qo'ygandir. Bitta носки cha olib bering. Esa kiyim magazin ko'rsa qo'yanchiq tutib qoladi. Kerak emas, mandarin olishim kerak. Yo'q, yo'q, faqat bir dona носки cha olaman. Seni bilaman-ku, hamma narsani qo'parib chiqib kelasan. Ayol qasam ichmaydi, ayolning so'zi qasam. Ketdik, bitta bitta носки cha. E, kiyim ko'rmasin-da bu ayollar. Voy, sviterchalarga 40% dan скидка ekan, ikkita olaman-da. E, sizlarda носки sviter deyilaman. Voy, issiq brükchalar 129 mingdan. Menga olamizmi? Ay, brugingiz bor-ku. Voy, yam-yashil kardigancha как раз bunga под цвет ekan, olaman. Ana kardiganni ham nomi носки ga aylandi. Voy, bolachalarning xudilari ham скидка da ekan, olamiz. E, sen kiyimni ko'rsang o'zing jo'xatib qo'yasan, a? Bola bormi? Boyada men dadajonsiz desam bolamiz yo'q-ku. E, akani bolasiga скидка -ku, va foydalanib qolish kerak. Teshib chiqiray. Voy, мужской kiyimlarga ham 40% gacha chegirma berilibdi. Наконец-то menga ham bitta olamizmi? Oliydi, faqat носки olaman deb o'lay agar deb qasam ichib qo'yganman-da. E, bunday paytda qasam buzilmaydi. Qolgan paytda qasamga paparabanu. Ey, e, kiyimni ko'rsang o'zing jo'xatib qo'yasan. E, bor pulimga kiyim olaveryapsan. E, Olivia bilan mandarin olmoqchi edim. Dadasi, siz meni shunchalar noinsof deb o'ylaysizmi? Uy joyimni o'ylamaydi deb o'ylaysizmi? Men ham o'ylaydigan xotinman, bekorga siz Indiyimga olib kirganim yo'q. Как раз Indiyimda hozir yangi yil aksiyasi ketyapti. 4 kuni 29, 30, 31 1 yanvar kunlar 300 ming so'mlik xarid qilsangiz, sizga 50 ming so'm, 500 ming va undan ortiq xarid qilsangiz 100 mingini qaytarib beradi. Как раз shu 100 mingga mana olivye, mandarin olib kelaverasiz. E, hozir bunga xursand bo'lishim kerakmi, xafa bo'lishim kerakmi? Otangga rahmat tovar deganday bo'ldi-ku.